Assalamu alaikum. Büyük tabipler iziden tarmağının azaları. Ben Nadir Canab Samadoğlu, Nadir Alimov. Medas Şifahanesinin Lord Şifakarı. Bugün bana büyük cümle günleri de sizlerle görüşüp durdunuz. Hemen gizge ayağımlarımı bağırıp olsam. Şunday uluq günlerde yana bir hoş haber bulan sizlerle haberdar etmek için ben. U ham bo'lsa büyük Alloma Alxontora Sog'uniy hazratlarini yozgan tabobatga oid yagona asarlari bo'lmuş Shifoul Ilal kitobini nashrdan chiqishi to'g'risida. Bu albatta yurtimiz uchun, yurtimiz tarixi uchun, tabobatning tarixi uchun juda büyük ish bo'ldi. Demek bu asar to'g'risida qisqacha aytib o'tmoqchi edim. Alxontora Sog'uniy aslida 1885-yil tug'ilib, demek Qirg'izistonni bir shahrida tug'ilganlar, Bola Sog'un degan joyda, shuning uchun o'zlariga Sog'uniy taxallusini olganlar. Alxontora Sog'uniy bir qancha yillar Makka mukarramada ilm egallaganlar. Qaytib kelib Buxorodagi Arab madrasasi yonidagi Amir Olimxon madrasasida tahsil olganlar. Ana o'sha tahsil olish vaqtlarida o'g'illarining aytishlariga qaraganda 8 yil davomida tabobatni ham o'rganganlar. Ba'zi bir rivoyatlarga qaraganda u kishi tabobatni Hindistondan kelgan Hindiston podshosining saroyida xizmat qilgan Hind tabibidan o'rganganlar. U kishi Alxontoradan arab tilini o'rgatishni so'raganlar va shunda men sizga tabobatni o'rgataman deb aytgan ekanlar. Alxontora Sog'uniy tabobat bo'yicha bir qancha ancha-muncha malakalarga ega bo'lganlardan so'ng o'z yurtlariga qaytib boradilar. U shahar hozirgi kunda Qirg'izistonni hududida joylashgan. Borib, to'qmoqda masjid xodimi bo'lib ishlaydilar, imom bo'lib. Undan tashqari tabobat bilan ham shug'ullanganlar. Hammangizga ma'lum, o'tgan asrning boshlarida qatag'on yillari bo'lgan va bu qatag'ondan ziyoli insonlar, olimlar juda ham ko'p aziyat chekishgan. Shular qatorida Alxontora Sog'uniy ham o'z yurtlarini tashlab Sharqiy Turkistonga o'tishga majbur bo'lganlar. Hozirgi kunda u Uyg'uriston avtonom nohiyasi, boshqachalab aytganda Xinjiang o'lkasi ham deyiladi. Mana o'sha yerda 30-yillarda borib, u yerda tabobat bilan shug'ullanganlar va insonlarni davolaganlar. Juda ko'p insonlar bu kishini tabobatlardan bahramand bo'lgan. So'ngra 1937-yilda Alxontora Sog'uniy qochishga majbur bo'lardilar. O'sha yerdan, o'ljadan. Bunga sabab O'rta Osiyoda, Turkiston yurtlarida bo'lgan qatag'on Xitoyda ham boshlanib ketadi. Va o'sha yerdagi qatag'onda juda ham ko'p insonlar, Sharqiy Turkistonda yashovchi juda ko'p musulmonlar bu O'rta Osiyodan o'tgan musulmonlar hammalarga aziyat ko'rishadi. Ayniqsa ziyolilar, puldor odamlar, nasabi yuqori bo'lgan odamlar aziyat chekishadi. Shular qatorida Alxontora Sog'uniyni ham umrbod qamoq jazosiga mahkum qilishadi. Alxontora demak O'ljadan qochib Kunas degan tog'li tomonga qochadilar va o'sha yerda do'stlari 1937-yil iyun oylarida o'tov qurib, bir oy davomida o'zlari yolg'iz qoladilar va shu xotiralarida nima bo'lsa, shuni yozadilar. Yozganda Shifoul Ilal asarini yozadilar. Shifoul Ilal asari, demak, Ili, G'ulja, Turkiston, Farg'ona yurtlarida
ko'p tarqalgan kasalliklar, o'sha vaqtdagi ko'p tarqalgan kasalliklar to'g'risida bo'lib, Alloh taolam uni sodda va inson, har bir inson uy sharoitida davolashi mumkin bo'lgan chora-tadbirlarni juda ham bir ajoyib holatda o'zbek tilida, bizni turkiy tilda yozganlar. Shundan so'ng Alloh taolani 1938-yili qamoqqa mahkum qilishadi. U zot 1941-yilgacha Xitoyda qamoqxonada bo'ladilar. O'sha vaqtda ham bizga yetib kelgan ma'lumotlarga qaraganda juda ham ko'p bemorlarni davolaganlar, hatto o'sha mahbuslarni, o'sha hibsxonani boshlig'ini, qizini, ayolini davolaganliklari to'g'risida ma'lumotlar bor. U zot chiqqanlardan so'ng 41-yil chiqqanlardan so'ng yana tabobat bilan shug'ullanadilar. So'ngra 1944-yildan to 1946-yilgacha bo'lgan davrda Sharqiy Turkistonda ozodlik harakatlari bo'ladi. Unga Alloh taolam boshchilik qiladilar, buni hammanglar ko'pchilik bilishadi. Va Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyati quriladi. U odam u yerga jumhur rahbar bo'ladilar va marshal unvonini xalq uzotga beradi. 46-yil demak uzotdi. O'sha vaziyatlarni Stalin va uning atrofidagi odamlar baho berib, u kishini o'g'irlab Toshkentga olib kelishadi va Toshkentda bir qancha vaqtgacha, bir necha yillar davomida uy qamoqda bo'ladilar va shu vaqtda ham tabobatdan shug'ullanganlar va 1976-yili fevral oyida olamdan ko'z yummadilar 91 yoshlarida. Endi kitob yozilgandan so'ng qanday qilib bizgacha yetib kelganligi to'g'risida 100%lik aniq ma'lumotlar yo'q, lekin shu ma'lumotlardan biri shundaki 50-yillarda Alixon Toramning ikkinchi o'g'illari Asilxon To'ra va eng katta qizlari Ayza Poshshapada Sharqiy Turkistondan Toshkentga ko'chib kelishadi. Ana shunda shu kitob ular bilan birga bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylaymiz. Xo'p. Demak, bu asar 90-yillarni boshlarida gachon, demak, qo'l yozma holatida Alixon To'ramning ikkinchi o'g'illari Asilxon To'raning uylarida saqlangan. Shundan so'ng Asilxon To'raning o'g'illari Abdullaxon Shokirov bu asarni qo'l yozmadagi bir qancha joylarini Islom nuri gazetasida bosib chiqarganlar. So'ngra 1996-yilda Sharq yulduzi jurnalida asarning juda ham katta qismi bosilib chiqilgan. Buni demak, asar asl qo'l yozmasi arab yozuvlari bilan daftarga yozilgan. Nasib qilsa qo'l yozmani ham borib ko'ramiz, uni ham suratga olib tanishtirishga harakat qilamiz. Shunday ish nasib qilsin. So'ngra demak 96-yil Sharq yulduzi jurnalida bosilgandan so'ng 2004-yili Alixon To'ramning abirasi Furqatxon To'ra G'afforov kitobcha, kichik kitobcha holatida asarini qaytadan bosib chiqaradilar. So'ngra 2015-yilda Shamil Almazbekov degan tabobat bo'yicha mutaxassis Alixon To'ramning kitoblari degan o'sha kitoblarda kelgan matnni o'zlarining kitoblarida beradilar va kitobning bir qismi rus tiliga tarjima bo'ladi. Shu kungacha asardan qo'ldan kelgancha insonlar foydalanib kelishgan, lekin asar to'lig'icha bosmadan chiqmagan edi. Toki 2016-yili, demak, men va ukam Muhojon Alimov Alixon To'ra Sog'uniyning peshqadam shogirdlari, hozirgi kunda 95 yoshdan oshgan Abdulloh Boybuxoji o'g'li Boboyevning uylariga borib, shu kitobni u kishidan o'qib o'tkazib oldik. U kishi ichida kelgan turkiy, xitoy,
Dungan, Kırgız, Kozoq sözlerini şartlar verdiler. 7-ta ders devam edi. Onun keyin biz kitobni bir holatga keltirdik. Undan sonra qo'l yozmani aslini boshqatdan ko'rib chiqdik. Abdullohxon Shokir bilan birgalikda bu Alixon Toramning nabiralari bo'ladilar. U kishining uylarida asl qo'l yozmadan ko'rib solishtirib chiqdik. Shu vaqtda bir qancha retseptlar, tarkib dorilar, jumlalar, gaplar qolib ketganiga guvoh bo'ldik va ularni to'ldirdik. Shundan so'ng yurtimizdagi tabib, jurnalist, mustaqil tadqiqotchi Ural O'zbek bilan birgalikda kitobga sharh va izohlar yozdik. Kitobga 199 ta foto ilova qilindi, jadvallar. Va mana salkam 3 yil deganda kitob nashrdan chiqdi. Mana bu holatda. Kitobning nomi Shifo ul ila, kasalliklar shifosidir. Bu asarni aslida 90-yinchi yillarni boshlarida Alixon Toramning o'g'li Asilxon To'ra Hazrat, demak, o'sha arab yozuvidan uni o'zimizani yozuvga o'girganlar. Mana bu asl qo'l yozmasidan bir sahifasining nusxasi. Demak, asrda matn ketadi, tegida izohlar, sharhlar ketadi.